Assalomu alaykum prezident Shavkat Miromonovich. Sizga murojaatim bor edi. Murojaat qilishdan oldin maqsadim aytmoqchi edim. Men o'limni bo'ynimga olib sizga shuni yozishga qaror qildim. Bizda korrupsiyaga qarshi kurash, boshqa deysiz. Biz halol yashab, xaroba uyda yashab, birovni uyida yashab, uy olishni ilojini qila olmaymiz. Jinoyatlar qayerdan kelib chiqadi deysiz. Jinoyat mana shu yo'qchilikdan kelib chiqibdi. Jinoyat. Umuman hech narsamiz yo'q, uy joyimiz hech balo. Sizga xat yozdik, yer uchastka berdik. Uni bergancha qancha janjallar o'tdi, hokimiyat rosa janjal. Lekin yana olib qo'yadi, beradi, olib qo'yadi. Berganda ham uni ko'tara olmaymiz. Davlat berayotgan oyligiga biz yashay olmaymiz. Kunimiz o'tmayapti. Ko'chalarda pirojki sotishga majbur bo'lyapman, bola chaqamni boqishga, mayli, lekin yetmayapti. Ayting, nima qilay? O'g'irlik qilaymi? Bankda o'maraymi, jinoyat qilaymi? O'zim olsaymi? Bolalarimni yetim qilaymi yo bolalarim bilan birga yoqib yuboraymi? Kunim o'tmayapti, o'rtoq prezident. Sizga o'xshab siz berayotgan imkoniyatlar O'zbekistondagi imkoniyatlar yetarli emas. Balki siz yaxshi qarorlar chiqarayotgandirsiz, balki bajarishmayotgandir. Lekin hech narsa bo'lmayapti. Hech narsa. 3 yil oldin siz va'da qilgan qanday holda biz xarob yashagan bo'lsak, sizga ovoz berayotganimizda biz hali ham o'shanday xarob ahvoldamiz. Bizda na uy joy bor, na boshqa narsa. Harakat qilamiz, ishlaymiz, ammo topolmaymiz. Berayotgan 1 million oylik millionga ham yetmaydi. Soliq bor, nalog hammasi bu bilan. O'rtacha odam, o'rtacha hayotda yashaydiganlar O'zbekistonda oyiga 1 million 200 ming ro'zg'or uchun ishlatsa, bola chaqasini kiyintirish, ovqatni yo boshqasi, kiyim-kechak ularga topolmayapti odamlar. Ilojsiz o'g'irlik qilishadi, boshqa qilishyapti. Men hal qilmadim o'g'irlik, lekin yo o'g'irlik qilaman, yo o'z jonimga qasd qilaman, boshqa yo'li yo'q. O'zbekistonda yashab bo'lmayapti. Faqat qo'ylarni boshqaryapsiz, qo'y. Siz boshqaryapsiz, ha, bo'lyapti deydi. Lekin qilgani hayotda o'zini qanday qilib yo'lini topishadi bilmayman. Lekin topib boyagan boyapti, ammo biz halol mehnat bilan boyamayapmiz. Yo'l topolmayapmiz, uy ololmayapmiz, uy qilolmayapmiz, oddiy yer ko'tarolmayapmiz. O'zingiz ayting, nima qilaylik? Hamma chet elga chiqib ketasiz. Nima chiqib ketyapti? Chunki imkoniyatni yaxshi bermayapsiz. Yo siz bersangiz, qo'l ostingizdagilar chiqarmayapti. Bilmadim nima bo'lyapti, lekin aniq O'zbekistonda yashab bo'lmayapti. Maqsadim biz ham uyli bo'laylik. Yashaylik bir odamga o'xshab. Siz aytgandingiz demokratiya. Demokratiya nima o'zi? Demokratiya bu odamlar o'z so'zini ayta olishi. O'zbekistonda bunday holat yo'q. O'zbekistonda kimdir so'zini aytsa, o'z so'zini aytsa, telegramlarda chiqsa, manaqalarda chiqsa, yo kechirim so'rashga majbur qilishadi odamni. Bilmayman nimani evaziga qanday xo'rlab qilishadi uni. Xudo biladi, o'zlari biladi. Kechirim so'rattirasizlar. Yo bo'lmasa, oddiyda o'limgacha olib borib yurakni sanchaydigan qilib, yurak xurujidan o'ldi qilasizlar. Xullas, bu demokratiyaga kirmaydi. Bu haqiqatan qo'yni boshqarishga kiradi. Biz xalqmiz. Agar biz bo'lmasak, biz saylamasak, xalqni o'zi xohlaganini haqiqatan gapira olmasa, bu demokratiya bo'lmaydi. Demokratiya odam so'zini ayta olishi, erkinligi, so'z erkinligi, o'z fikrini bildira olishi, birovning fikri bilan yashamaslik, bu demokratiya. Bizda esa fikrimizni aytsak, agar nohaq bo'lsak, darrov kechirim so'ratishadi. Olib chiqib, yo bo'lmasa darrov majbur qilishadi yurak xurujidan o'lishga, o'ldi deydi. Shuning uchun gapim boshida aytgandim. Men o'limni bo'ynimga olib yozyapman. Men roziman o'limimga. Lekin bolalarim uchun uy joy qila olish imkoniyatiga ega emasman. O'tinib so'rayman sizdan. To'lamayman demayapman. To'laymiz albatta. Lekin uy beringlar, imkon beringlar. Yerni ham ko'tarishga qurbimiz yetmayapti. Umuman qurbimiz yetmaydi ham. Oddiygina 2 bolam bor, yosh bolam. Erim bilan harakatdamiz, lekin yo'li yo'q. O'tinaman. Haqiqatan yaxshi qonun chiqaring. Chiqargan uylaringiz arzon deysiz, 3 million boshlang'ich to'lovi deysiz. Qanday to'laymiz oylik 3 million bo'lmasa? Qanday to'laymiz o'shani?
keyin oyma-oy 8 millionlargacha bor to'lanayapti. Qanday to'laymiz axir? O'g'irlik qila olmaymiz-ku. O'g'irlik xiyobon tiqib qo'ysa. Qanday yashaylik? Ayting shu O'zbekistonda. Chet elga chiqib ketishni istaganimda 2 yosh bolamni qayerga tashlayman? Qanday qilib ishlayman? Qayerga boray? Hech qanaqasiga yo'l yo'q. Yana jinoyatlarda biz ildizini topishimiz kerak deysiz. Ildizni o'zi shu yerda-ku, yo'qchilik ildizi, yo'qchilik. Agar odamlarda bo'lsa, hech kim bu yo'llarga kirmaydi. Majbur bo'lmaydi bolamni boqay, yo onam kasal davolatay deb shu yo'llarga kirishmaydi. Ilojsizlikdan hammasi. Odamzod ilojsiz, majbur. Iltimos sizdan. Yo yordam bering, yo o'lishimni tezlashtiring. Boshqa gapim yo'q. Turadigan manzilimni aytolmayman chunki o'zim bilmayman, lekin Jizzaxga keling, apelsinni yonida. Uzr, juda yig'lagim kelib ketdi o'shaning uchun. Boshqa gapim yo'q dedim, ammo men gapim bor. Boya men qo'y deganda men xalqni nazarda tutmadim. Qo'y deb sizni yoningizda o'tirib qarorlarni chiqarishingizda, boshqada hammasida ha deb qo'l qo'yib yordam bermaydi. Aslida boshqa narsalarni maqsad qilayotgan insonlarni qo'y dedim. Chunki ular oldingizda ha balki lagan bardorlik qilib, balki qarorlaringizni ta'minlashni ular qilmayotgandir. Balki shuning uchun siz yoningizdagi qo'ylarni boshqaraysiz degan ma'noda aytdim. Xalq qo'yga kirmaydi. Xalq bu o'z so'zini aytishni xohlasa faqat yurak xurujidan o'lishdan qo'rqqani uchungina aytmaydi. 33 million xalqingiz bo'layotgan bo'lsa, shundan kamida 28 million xalq xarob ahvolda. Chunki hamma aytadi, ayt, o'zlari ayta olishmaydi. Chunki qo'rqishadi. Shuning uchun aytib, demokratiya yo'q, demokratiya bular ayta olishmaydi ham. O'zini so'zini, o'zini fikrini ayta olishmaydi. Qo'rqishadi o'lishdan. Men esa bir boshqa bir o'lim bor. Men roziman o'limga. Roziman. Xudo olaman degan bo'lsa, oladi jonimni, qanday bo'lmasin. Lekin ortimda shu 2 bolamga bir nima qolish kerak-ku. Shuning uchun so'rayman sizdan, iltimos, to'g'ri harakat qilsak-da yo'l topolmaymiz. Lekin qandaydir qaror chiqarayotganingizda o'ylang. Siz intervyu berganingizda aytgandingiz, men xalqimga nimadir bermasam, men kechqurun joyimga kirib uxlolmayman degan joyingiz bor edi. Biling, xalqingizga hali hech narsa bermadingiz. Chunki mana shu yerda shuncha inson noliydi, yig'laydi, hamma gapiradi. Xalq hali olilgani yo'q. Balki kimlardir yaxshi yashayapti, ular harakat evaziga deysiz. Yo'q, ular korrupsiya evaziga yaxshi yashayapti. O'sha baribir oilamni boqay, mayli qamalib kelaman-da, zato oilam yaxshi yashaydi deb majbur bo'lib odamlar olyapti. Faqatgina pora olayotgan odamlargina yaxshi yashayapti. Lekin halol mehnat qilayotgan odam hech qaysi yaxshi yashamayapti. Hech qaysi biri halol mehnat davlat bergan oylik yashayotgan odamni hech biri yaxshi yashamayapti. Mana shu edi gaplarim. Balki to'liq ayta olmagandirman, balki fikrimni to'liq yetkazib bera olmagandirman. Uzr. Lekin men uyim adresini bilmayman, qayerda turganimni-yu. Shu domda yashayman, 27-dommi deymanda. Apelsin degan joy bor Jizzaxda. Shu yerga kelsangiz, meni osongina topib olasiz. Meni boshqa nima deyishga tilim ojiz. Bilmadim. Lekin istardim meni ham uy joyim bo'lishini. Bu dunyoda shunchaki qolib ketadigan mulk hech bo'lmasa vaqtincha bo'lsa-da o'z uyimda mehmon bo'lishni istardim. Rahmat, uzr sizdan.